Yangi davr informatsion dasturiga murojaat kelib tushdi. Murojaatni Toshkent shahar Olmazor tumani Ustaolim 2-tor ko'chasida istiqomat qiluvchi aholi yo'llagan. Aniqrog'i taxminan 60-70 yillarda qurilgan 15 ta xonadon yashash uchun talabga javob bermasligi, kanalizatsiya tizimi yo'qligi hamda ko'chalar nosoz ahvolda ekanligidan shikoyat qilishgan. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova holatni o'rganish uchun Chiltog'on mahallasida joylashgan ushbu hududga bordi va aholi bilan uchrashdi. Ustaolim 2-tor ko'chasi shahar chekkasidagi hududda emas, aksincha shaharning qoq markazida, Sharshara restorani hamda zamonaviy katta savdo majmuasining o'rtasida joylashgan. Ammo ushbu tasvirlarni ko'rganlar nahotki shahar markazlarida shunday uylar bo'lsa deb hayratga tushishi tabiiy. Yana bu ko'chada kanalizatsiya ta'mirtalab, ichki yo'llar, chiroq masalasi ham bor. 25 yil bo'ldi ko'chib kelganimizga, umuman qarovsiz. Yomg'ir qorda umuman yur bo'lmaydi. Makro qurildi, yalindik. Azgina bu ham yarmigacha asfalt qilib beringlar deb. Umuman qarashmadi. Yiqildim navaralarim bilan necha marta masjidda. Yiqilganimni alamimga portalga yozdim. Yozsam kelishdi, hech qanaqa natija yo'q. Mahallaga chiqdi. Mahalla ham bizani umuman inobatga olmaydi. Kanalizatsiya umuman o'ralarimiz hammasi o'ralar kovlangan. Qo'shnilar dod deydi, devorlarimiz cho'kib yotibdi. Sharoit yo'q bu ko'chada, sharoit. Sebzor shunday sentr ko'cha. Nurafshon yo'li sentr ko'cha mana bu ahvolda. Xonadon egalari ishlatilgan suvlarni ketadigan joyi yo'qligi sabab hovlidan 3-4 talab o'ra qazib tashlashgan. Kunlar issig'ida esa ulardan chiqadigan badbo'y hidiga chidab bo'lmaydi. Hovlilarimiz nurab, shunaqangi avariyali holatda uylarimiz. Kanalizatsiya o'tkazish bo'yicha o'zim necha marta yurdim. O'ramiz to'ladi, har yil o'ra qazimiz. Aholi ta'kidlashicha 5 yildan beri shu muammolar hal etilmaydi. Mahalla raisi esa eshitishni xohlamaydi. Deputatlar ham kelgan, prokuraturadan ham odam kelgan. Keyin shu xo'jayinini o'ziga ham borganmiz 1-2 marta bizani qabul qilmadi. U qak odam ustida ham ko'rgani yo'q bizani. Deputatlar kelgan, ha degan, lekin hech kim umuman hech qanaqa yordam bermagan bizaga shu paytgacha. Furalar ertalabdan kechgacha 24 soat fura yuradi, mashinasi yuradi, bu yoqqa stoyanka qilishgan. Bolalarga o'ynashga joy yo'q. Faqat mana mana shu joy itu hamma yoq qing'ir qishiq. Kommunal bo'yicha muammoligi bor. Chiroqlar yonmasa ekan, stalbalarda. Chiroqlar. Bu muammolar qanchadan beri bor va hal qilinishi uchun qanday ishlar qilingan? Haqiqatda eski uylarda, bular buvasdan qolgan uylarda yotishdi, o'nqir, cho'nqir joylar. Investor kelib olsa-yu, bularni hammasi bilan ham ro'shonlikqa chiqib chiroyli uylarda yashasa-yu, bu ham obod bo'lsa, shuni talab qilishdi. Lekin investor keldi, o'zbekchilik, mana bularda ham ko'pchilik xonadon, bularda ham ko'pchilik xonadon. O'shaligi yo'q, 5tadan 3tadan uy bermaymiz, 2ta beramiz, 1ta beramiz, bular norozi bo'lishdi. Bu yilchi agarda investor olmasa, yil tugatamiz. Dasturda bor. Shu bil dasturga kirgizdik. Qayd etish lozim, biz ushbu fuqarolardan murojaat kelganligi va ijodiy guruhimiz bilan kunning 2-yarmida tasvirga olish uchun Ustaolim ko'chasiga borishimiz haqida Olmazor tuman mutasaddilari bilan bog'lanib xabar bergan edik. Ammo ulardan darak bo'lmadi. Biz shahar hokimiyati vakillari bilan bog'lanib, holat haqida izoh so'radik. Shundan so'ng biz turgan joyga hokimiyatning qurilish yo'nalishiga mas'ul bo'lgan xodimi keldi va hokimiyat vakili bu holatdan xabari borligini, masala faqat joyni investor sotib olgach hal bo'lishini ta'kidladi. O'zi esa intervyu bermasligini aytdi. Investor olib kelib, shu aholining roziligini olib, ertadan endi biz o'tirib, shu investor kelishi hujjat tayyorlash, aholini ro'yxatini qilib chiqishni boshlaymiz. Ochig'ini aytish kerak, xonadon egalari mutasaddilarning so'zlariga ishonqaramay hal bo'larmikan deb bizni kuzatib qolishdi. Chunki ularning bunday deyishlariga sabab bor. Yuqorida ta'kidlanganidek, ular bir necha marotaba emas, balki 20-30 marotaba kerakli joylarga murojaat qilishgan va har safar umid bilan kutishgan. Biz muammolar hal bo'lgach yana mavzuga qaytamiz va bu haqda xabar beramiz.